Jamiyatda falon million farzand borki, otaning tarbiyasini olmasdan katta bo'lyapti. Otani tarbiyasidan yiroq katta bo'lyapti. Uylanadi, ketadi. Farzandini beshikka bog'lash va sunnat to'yini o'tkazish uchun keladi. Yana qaytib ketadi. Farzandi 3 yoshar, 4 yoshar bo'ladi. Farzandi uni tanimaydi, amaki deydi. Yana ketadi, yana keladi, shu bilan hayot tamom. Farzand qanday bo'ladi? Ota-ona bo'lganda ham ba'zi ota-onalar safarda emaslar, yurtdalar. Lekin farzandga vaqti bor ota-ona kerak. Sabri bor ota-ona kerak. 15 soatlab ishlaydigan ota-onalar borlar. 15 soatlab ishlaydilar. Farzandlar tarbiyasini televizorga, ijtimoiy tarmoqlar, internet va telefonlarga berib qo'yganlar. Ba'zi bolalarni telefon o'ynashini ko'rib inson dahshatga tushadi. Nahot shu kelajakda katta odam bo'lib bir ish amaldor bo'ladi. Shunday telefonga termulib turadi. 3 yoshar, 4 yoshar, 5 yoshar. Agar bir joyni kesib olsang sezmaydi. O'shani o'yinlarga shunday beriladiki, hech narsani sezmaydi. Atrofdan batamom uziladi, tamom. Jamiyatdan batamom uziladi. Fikru xayolni o'sha o'g'irlagan. O'shaning masti bo'ladi, sarxushi bo'ladi. O'sha narsalar buning fikrini, xayolini, kimligini nima qiladi? O'g'irlab qo'yadi.